Hammaga salom. Короче, bugun bizga yangi challenge kelibdi. Sizga challenge: Minecraftda uylaning. Hazil, hazil. Buni qaysidir qo'li qichigan yozib yuboribdi. Haqiqiy challengeni o'qiymiz. Sizga challenge: kirkasiz olmos toping, olish shart emas. Men bu akani challengelarni qabul qildim. Agarda sizlarda ham shunaqangi challengelar bo'lsa, obuna va like tugmasini bosib, albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Mana o'yinga ham kirib oldim. Endigi o'rinda men almos topishim kerak, lekin kirkada kovlab olishim mumkin emas. Spawn bo'lgan joyim biroz ajoyibroq ekan. Jungle qo'shilgan tagiga ham mayli, daraxtlarni kovlab o'zimga kerakli bo'lgan narsalarni yasab olaman. O'zimga kerakli bo'lgan narsalarni ham yasab oldim, bir ikkita ovqatlar ham oldim. Endi desert piramida qidirishga harakat qilaman. O akalar, mana uni qaranglar, desert piramida topaman deb jungle piramida topib oldim. O, sandiq. Yo'q, lekin olmos yo'q. Yana bitta sandiq bo'lishi kerak shu atrofda. O, olmos, biz challenge uddaladik.